Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz yangi loyihani boshladik. U loyihaning nomi Kundaligim. Ya'ni kundaligimda o'rin olgan san'atkorlar, mashhurlar va sportchilar uchun atalgan savollarni biz aynan Kundaligim sahifasi orqali beramiz va YouTube tarmog'i orqali sizga namoyish etamiz. Bugungi suhbatimizning mehmoni Zo'rchilik telekanalidagi Zak Production rahbari, xafa bo'lishi yo'q ko'rsatuvining boshlovchisi va prodyuseri, Puls 1141 ko'rsatuvining rejissyori Sanjar Pardayev. Darvoqa suhbatimiz Ankara kebabda bo'ladi. Marhamat, tomosha qiling. Shu zo'r boshlovchi de, shu zo'r odam de deb tanishmaydi-da ko'plar. Endi men o'zimni zo'r rejissyorman deb bilmayman. Bizning mentalitetimizga to'g'ri kelarmikan bu ko'rsatuv? Bilmayman, meni kim ko'rsa, meni ko'rsatuv yoqadi deydi. O'ldirib qo'ymanglar endi odamlarni. Aytadik, gadon dushman gado bo'ladi deydi. Biroz ko'ngilsizliklar bilan tugagan. Shu haqida gaplashmasak bo'ladimi? Nega doim odamlarni avval xafa qilib, keyin xafa bo'lishidan xafa emasman deng deb ketidan yurasiz? Shu odamni xafa qilib qo'yaman, o'sha boshlovchini. Ko'pgina intervyularga chaqirilgan, lekin bormagan, birozgina kalandimog'roq Sanjar Pardayev. Xush kelibsiz. Yo'qdimaganingiz uchun rahmat. Endi sizga qanaqa qilib yo'qdiman? Bitta joyda ishlasa, bilmasdan. Bitta loyihada ishlasa, o'sha Puls 1141 ko'rsatuvini erkatoy boshlovchisi bo'lsangiz, qanaqa qilib yo'qdiman? Rahmat, rahmat. Qarang, bugungi suhbatimizda o'zimni ham savollarim bo'ladi va internet orqali rasmingizning tagiga kelgan savollar va direktga kelgan alohida savollar ham bor. Mayli. Endi xafa bo'lmaysiz. O'zingiz xafa qilib o'rganib qo'ygansiz. Xafa bo'lish yo'q. Sanjar Pardayev qaysi mutaxassislikni bitirgan? Endi Sanjar Pardayev estrada aktyorligini bitirganman. O'zbekiston davlat va Toshkent davlat san'at institutida unda. Hozir madaniyat va san'at instituti bo'lganman. Shatta estrada aktyorligida Mahmud Rashidov ustozimizning qo'llarida 4 yil grant asosida o'z kuchim bilan kirib bitirgan bolalardan bittasiman. Oliy ma'lumotlisiz. Oliy. Grantda o'qiganman, yani kontraktda emas. Ana. Qoyil, lekin ishonish qiyin. Xarakteringiz. Xarakterim mana xarakterim asabimga tegan odamga joyida gapiraman. Tegmagangacha. Tegmaganga tegmayman. Hazil qilishim bor. O'zim yaqin olsam bir hazil qilib qo'yaman. Bu mendan yaxshi bilasiz o'zingiz. Nega odamlarga zimdan qaraysiz? Zimdan? Qalab. Pastdan qaraysiz. Yoki odamlarga ishonmaysiz? Yoki ularni qanaqadir chig'irig'ingizdan o'tkazasiz? Shunaqa, chig'irimdan o'tkazaman. Nimaga? Odamlarni ko'ziga qarab gapirsangiz, aldamaydi. Yaqinlarni Habib Nurmagomedov bunda UFC da chempion desam bo'ladi-ku. O'sha intervyusini ko'rib qoldim OVT kanalidan. Makgregor bilan bo'lgani haqida, urushgani haqida gaplashishyapti, savol beradi sizga o'xshab jurnalist. Makgregor yutishini bilardim deydi. Sen qayerdan bilarding desa, meni ko'zimga qaramadi deydi. Ko'ziga qaramagan. O'sha intervyuni ko'rsangiz, Makgregor ko'ziga Habib ko'ziga Makgregor qaramagan. Mana insonlar ko'ziga qarab bilaman, aldayaptimi yo'qmi? Hozir aldayapmanmi? Siz meni nima deb aldaysiz? Siz meni savollarni yolg'on ekan beryapmanmi? Agar men sizga ishonmaganimda, men sizni hurmat qilmaganimda taklifingizni rad etardim. Kelganingiz uchun rahmat. Rahmat sizga. Lekin baribir o'sha qarash, bunaqa qarash hammada ham bor deb bo'lmaydi. Men bilmas ekanman. Sizdan qat'iy nazar. Endi kuzatganman, birga ishlayapmiz. U xoh katta lavozimdagi ishchi bo'lsin, xoh sizdan past lavozimdagi inson bo'lsin, yoshi kichik bo'lsin, hammaga shunaqa qaraysiz-da. Yo'q, odamlarni yoqtirmaysizmi? Mayli. Endi yo'q, odamlar yoqtirmayman emas. Yoqtirasiz-a? Hammani. Shuning uchun hazillashasiz. Ha. Zo'r TV sizga mashhurlik olib keldi. Qaysidir ma'noda yaxshigina. Lekin bu mashhurlik tanqid, qo'rquv va yomon ko'rishni evaziga ko'proq. Yaxshimi shu? Endi yaxshi ham emas, yomon ham emas. Sizni masalan, shu zo'r boshlovchi de, shu zo'r odam de deb tanishmaydi-da ko'plar. Ha, shunaqa deb tanishmaydi. Kommentariyalarda yozishadi, shu YouTube tarmoqlarida ko'rsatuvimizdan qo'yishsa yozishadi-da. O'sha odamni mana o'zimni ko'rsa ko'chada, albatta suratga tushadi.
endi bu maqtanishga kibrga kirib qolmasin. 100 ta odam ko'rsa bir kunda meni 95 tasi rasmga tushadi. 100 tasi lekin gapiradi, ko'rsatib, mazah ko'ramiz. Anini zo'r qildi desa, buni zo'r qildi desa, keyin bitta narsaga ahamiyat beraman. Endi har xil davralarda o'tirib turamiz. Endi ular sizni qo'rqib yaxshi ko'radiganlar bo'lishi mumkin-da. Menga ham bir kun mana shunaqa zarba kelib qoladi, ayniqsa san'atkorlar. San'atkorlar gapirmaydi bu gapni. Oddiy odamlar. Oddiy odamlar. Yana men bitta narsaga mazah qilmaydigan narsam, mana shu etishadi-da, ko'rsatib, bittasini ko'rganman. Ayog'i deyman. Bir ko'rib qoluvdim ani sonini. O'shani yaxshi bo'lgan. Ko'rib turing. Yo'q desam, yo'q, anuni ham o'qigan, hammasini sana beradi. O'zi bir marta ko'rgan bo'ladi. Bitta ko'rgan bo'ladi. Hammasini sana beradi lekin. Ko'rsatuvda siz nafaqat boshlovchi, balki rejissyorlik ham qilasiz-a? Prodyusserlik ham qilaman. Prodyusserlik. Lekin sohangiz? Aktyor. Rejissyorlik sizga qiyinlik qilmaydimi? Endi men o'zimni zo'r rejissyorman deb bilmayman. Lekin bizani aytdimi boya boshida so'raganingizda Mahmud Rashidov degan Mullar Rizobasi ustozimiz bizga nafaqat aktyorlik, boshlovchilik, rejissyorlik hamma narsani o'rgatganlar 4 yil davomida. Aytsam ishonmaysiz. Siz mana qaysi institutda o'qigansiz? O'zbekiston Davlat jahon tillari universiteti xalqaro tillar fakulteti. Uzoqqa kech qolib ketsiz. 6:00 Yo, endi men ham ishlab ham o'qiganman-da. Bizning soat 9:00 darsimiz boshlanardi. 12:00 uyga kelardik har kuni. Ishonasizmi shunga? Kechasi. Kechasi. Oxirgi hafta o'ziga ilinsak xursand bo'lardi. Peshkun kelgan kunlarimiz ham bo'lgan. Sizni kursdoshlaringiz ko'rib turgan bo'lsa, hozir aldagan bo'lsangiz, kommentariyaga yozishlari mumkin. Bemalol, men zo'r o'qimaganman men. Ikkinchi bo'lganmisiz? 3-4 o'qiganman. Qarang, shuncha ko'rsatuvingiz bor. Bugungi kunda odamlar mashhurlikka intiladi, mashhur bo'lishga harakat qiladi. Kerak bo'lsa, ashula aytib o'zini klipida o'zi chiqadi. Nega siz o'zingizni ko'rsatuvlaringizda o'zingiz boshlovchilik qilmaysiz? Yo'q. Yo'q, mana bitta ko'rsatuv. Eblayman deb o'ylaysiz. Eblayman deb o'ylayman, menga mashhurlik yoqmaydi. Rostdan yoqmaydi. Men mashhurlikka intilganimda 2011 yil NTT kanalidan chiqqan bo'lardim. O'shanda ham chiqqanman, eslamayapsizmi? Taksi yuz degan ko'rsatuv rejissyor bo'lganman. 2011 yil. Boshlovchilik qilmagansiz. Boshlovchilik qilmagan. Taksi yuzni ko'rganman, lekin rejissyor bo'lganman. O'sha yerda chiqsam bo'lardi. Bu hozir xafa bo'lishiga chiqishimga ikkita odam sababchi. Birinchisi o'sha sherigim Abror Baxtiyorovich. Ularni xafa qilganimizdan ketib qoldilar, kimni olishni bilmasdan o'zimiz chiqib ketdik. Ikkinchisi Abror Baxtiyorovich ketishdan oldin ham men chiqib turardim. U chiqib turgan paytim ishlarni Nuriddinovdan hazil qilganmiz birinchi. O'shanda shunda ham bo'lishga tugatganmiz, prodyusterimiz ko'rsatganmiz, Azim Mirzo zo'r TV degan prodyuser ko'rsatsam, yo'q degan. Yo'q, bo'lmaydi. Mayli buni o'tkazamiz, nima xatosi desam, oxirida o'zingiz kirib xafa bo'lishingiz, sizni ko'rganda, sizni obrazingiz u ham yaxshi rejissyor. Sizni obrazingiz shunaqa. Sizni ko'rganda xafa bo'lishingizni bilsin. Degan narsa qilingan. Ikkinchi sonimiz Shahriyor reper bilan bo'lgan, qo'shiq Shahriyor bilan. O'shanda kirganman, o'shandan keyin ketib qoldim. Ikkita odam sababchi. Boshlovchiligimga Abror Baxtiyorovich majburlagan, o'zing chiqqanman, chiqmayman degan, urushib qolganimizda to'g'ri ma'noda. Xafa bo'lgan. Azim Mirzo oxirida chiqasan degan, shu bilan qolib ketdik. Qolib ketgansiz. Mashhur bo'lamiz deb intilmaganmiz. Endi aytadi, erkak kishi 3 marta omad keladi. Ikkitasi kelib bo'ldi-da, bittasi qoldi. Bittasi qoldi. Yana kelishi mumkin omad. Kelishi mumkin. Bittasi institutga kirganmiz, mana xudoga shukr, zo'r TV'da ishlab yuramiz. Endi zo'r TV'dan avvalgi kanallarda ham ishlagansiz, taksi uzdan boshqa ko'rsatuvlarda ham rejissyorlik qilganingiz haqida eshitganman. Va u biroz ko'ngilsizliklar bilan tugagandi. Taksi uzmi? Yo'q. Boshqa ko'rsatuv. Boshqalarni ko'rsatuvga yordam berganingiz haqida. Shu haqida gaplashmasak bo'ladimi? Yo'q, bo'ladi. Chunki hozir shu odam xafa qilib qo'yaman, o'sha boshlovchini. U boshlovchisizmi? Qo'rqmayman. Endi men aytishim mumkin. Bitta ko'rsatuv qilishgan. Men o'shanda production rahbari bo'lsa, unda production rejissyor edimman. NTT o'sha telekanal bor payt. Bitta ko'rsatuvni 3 marta pilotga deydi, bilasizmi? 3 marta pilotni versiya olishgan. Uchalasi ham o'tmagan, yemagan o'sha. Hozirgi tilda aytgan yemagan. Kiman kelishgan? Men o'sha insonni yomon ko'rardim, o'zi inson ham bilib turibdi kim to'g'risi gapirayotganini, o'zi biladi. O'shanda eski komandamiz biladi. Olib berganmiz, 3 oy ishlangan u proyekt bo'yicha. Keyin bilasizmi, san'atkorlarmi, mana shu aktyorlarmi? Qisqasi yulduzlik kasali bor. Yulduzlik kasali uchragandan keyin san bo'lmasang ham bo'lardi, san bo'lmasang ham qila olaman degan bo'pti, qovur deganman. Bo'lsan san. Shunaqa narsa bor.
xulosa qilib aytganda u inson qo'ying xafa qilib qo'ymaydi. Ya shuncha odamni xafa qilgansiz endi bittasi nima bo'pti endi? Aytavering. Endi oxirda aytsa-da xafa bo'lishini ko'rsatdim, xafa emasman deyshadi. Xo'p, mayli. Endi internetdan kelgan savollar yana. Ko'rsatuvdan tashqari hayotda hazil qilishsa ko'tara olasizmi? Masalan, bolasini bog'chadan yashirishsa Muzaffar Mirzabekovga qilingan hazil kabi o'zligisi shuni hazm qila olishadimi? Bizda men hazm qila olaman. Hazm qila olaman, lekin o'sha bolamni olib ketib qolgunchagacha qarab turmayman ham. Bu Muzaffar Mirzabekov bilan qilgan har bitta hazilimizdan tegida tarbiyasi bor, tarbiya va ahamiyati bor. Uni qanaqa tarbiya va ahamiyati bor? Unimi? Bog'chapalarni birovga bora berib yuborishi bor. Bog'chapalar mana sizning bolangiz bor. Yo siz borishingiz kerak, yo xo'jayiningiz, yo oyingiz, yo qayningiz, qayningiz borishi kerak, to'g'rimi? Bola ham tanishi kerak. Bog'chapalarning xatosimi? Bog'chapalarga, ota-onalarga bizani shu targ'ib qilganmiz, ey, nima qilmanglar? Bola yo'qolib qolib, rostdan shunaqa bo'lsa nima qilardimiz atamizdek? Rostdan shunaqa bo'lsa. Bog'chapalar ko'rsa, ota-onalar ko'rsa, bola ehtiyot bo'lsin. Bog'chapalarga biz iltimos qilganmiz. Qizlariga iltimos qilganmiz, adem bilan biz o'zimiz yaxshimiz deb. O'sha Muzaffar Mirzabekov orqali bizni xalqqa ko'rsatdi, ehtiyot bo'linglar, e'tiborli bo'linglar degan narsa bo'ldi. Muzaffar akani ogohlantirib qo'ygansizlar oldindan. Endi qanaqa qilib buna qilib qo'yamiz Muzaffar akani? Endi shunaqa deyishadi. Shunaqa deyurishadi. Deyurishadi. Xo'sh, keyingi savol. Har bitta insonga bir xilda og'ir, bir xil og'irlikdagi hazilni qilishmaydi. Rozigrishda endi bu. Masalan, Rayhonga biroz yengilroq bo'lgan bu hazil, Ahror Qo'shmatovga biroz og'irroq bo'lgan. Undan ham og'irlari ham bor. Nima siz ularni taniqliligiga qarab qo'rqasizmi demoqchisizda? Endi o'sha Rayhon bilan Ahror Qo'shmatov kelgan bo'lsa, Abror Baxtiyajovda gaplar bor. Biz haddimiz chiqgan odamga hazil qilamiz. Rayhonga qadili sig' olmaganda unga? Yo'q, yo'q, unaqa bo'lmagan. Oldingi yil Yangi yildan oldin Huawei orzuing Huawei bilanmi degan o'sha kamerasiga ko'rsatuv kelgan bizga. Bir oymi, bir yarim oymi davom etadigan ko'rsatuv, o'ta sarf qilib keladigan bo'lmagan. PTS unda ikkinchi etajda, pulni ikkinchi etajda bo'lardi. Hozir birinchi etajdagi, ikkinchi etajda men PTSda o'tiraman. Abror o'shanda bu yerda rejissorga qaraydi. Keyin qarasam Rayhon keldi, Rayhon keldi. Deyishadi, Rayhon keladi deysa, spiskani qarash, spiska bo'ladi. Yugurib tushsam, yugurib chiqayotgan ekan Abror Baxtiyorovich. Ikkalangiz birdan. Baravar, ha. Birdaniga tepgan va Rayhon kelayotgan ekan, hazil qilib olmaymizmi? Qila olamiz. Nima qilamiz? Endi nima qilish mumkin? Rayhon kelayotdi, yangi yildan oldin. Har bir tele kanaldagi yangi yil sonligi borish kerak. Soati bilan yuradi artist. Soati bilan boradi. Bo'ldi, o'sha soati bizga 40 minut ajratilgan, 40 minutdan qo'limizdan kelganicha qilib olganmiz. Ahror Qo'shmatovga bo'lsa, oldindan tayyorgarlik qilamiz. U yaqinroq bo'lgani uchun ham. Rayhon bilmagan ham xab bo'lishi ko'rsatib tushdingizmi? Joyda takoy degan. Ko'rmasak ham. Ko'rmagan ham bor ekan-a. Bor ekan. Endi yana xafa bo'lish yo'qqa qaytsak, bizning mentalitetimizga to'g'ri kelarmikan bu ko'rsatuv? Bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmasa, bu efirdan berilmasdi. 2 yil davomida. Bitta ko'rsatuv efirga chiqish uchun redaktor nechta chig'iriqdan o'tadi? Nechta chig'iriq efir keyin har xil tashkilotlar ko'radi. Bizda to'g'ri keldilar, yoqib beryapmiz shuni. Menimcha to'g'ri keladi. Bilmayman, meni kim ko'rsa, meni ko'rsatuvingiz yoqadi deydi. Lekin sizga o'xshagan jurnalistlar chaqirib olib, tanqid qilaverasizlar. Endi bitta jurnalistlar tanqid qilmagan, eshitishim bo'yicha xafa bo'lish yo'qmi, hattoki portalga chiqib yomonlashgan. Bitta jurnalistlar emas, oddiy insonlar tomonidan ham bor. Endi portalga menimcha qo'shni kanallar yordam qilgan deb o'ylayman. Ha. Hamma aytadi, gadon dushmani gado bo'ladi deydi. Qaysi gado sizlarning dushmaningizlar? Bilmayman qaysi gado. Pichoqni avval o'zingga ur, og'rimasa birovga deyishadi. Savolim, san'atkorlarni kalaka qilib rohat olasizlarmi? Hazilni tagi zil bo'lib ketmayaptimikan? San'atkorlarni men yana aytaman, yana o'sha gapga qaytaman, hammaga gapiraman, sizga ham gapirdim. Yana aytishim mumkin. Bizda, mana bizda emas, butun dunyoda bitta san'atkor kiygan kiyim qanaqa hit bo'ladi, to'g'rimi? Mashhur bo'ladi. Hamma o'shandan kiygisi keladi. Ha, bizda moda. San'atkorlar orqali biz yaxshi yo'lga chorlayapmiz. Ko'rgan odam ovoz chiqib turib, mana men o'tirib turib, bilasizmi, bolasi suvga tushib ketsa, suvdan olib chiqinglar desam,
desam. Oddiy erish tuyuladi u narsa. Lekin o'shani men ko'rsatib berdimmi? Axlor qo'shmat orqali, axlor qo'shmat sizingizda bo'lib, shunaqa boshlovchi bo'lib turib, kiyimim bilan suvga tushdimmi? Suvga tushdimmi? O'shani men o'zim ko'zim bilan ko'rganimcha shu narsa bo'lgan. Menda xavf bo'lishini 50%ini eshitganman, ko'rganman bo'lgan voqealar. O'zidan o'zi yozmaganmiz. Endi qarang, Axlor Qo'shmatovni ku bitta telefoni. Ishdan keyin. Jahongir Qozilxonovda qon bosimi oshib ketgani, ko'zlari qizarib ketganini ko'rganmiz. Alisher Uzoqovni yuragi yomon bo'lib qolganini eshitganmiz. Yo, endi o'ldirib qo'ymanglar endi odamlarni. Yo, u yerda Alisher Uzoqovni hech yuraklar yomon bo'lmagan. Nima? Oqma bu. Hech narsa bo'lmagan, chunki unda Alisher Uzoqov kelgan bo'lsa, har kuni bo'ladigan ish. Nasafiy degani bor, u degani bor. Jahongir Qozilxonov bilan bitta ishxonada ishlaymiz. Har doim shunaqa asabiylashib yuradilar. Har doim qon bosimi oshib yuradi. Men qanaqa asabiylashib yuraman? Xuddi shunaqa yurishadi ular. Bemalol yurasizmi? Yo'q, asabiylashib yuraman, ko'rmasa ekansiz. Bilinmas ekanda. Bolalar biladi oldimizda yordamchilarimiz. Ba'zida biza ham bilamiz. Quloqqa keladi. Endi yana bir insonga 1-2 marta hazil qilish bu to'g'rimi ekan? Nimasi noto'g'ri? Lekin shunaqa joylar bo'lgan, bir marta hazil qilib efirga bermaganlarimiz bo'lgan, ularni aytmayman kimligini. Bir shunaqa efirdan 8 tachasi bo'lgan. Tanish bilishlarni qo'shgan o'rtaga. Yo'q, o'zi aytgan, sutga beraman bersin degan. Xo'p, deb bermaganmiz. Xo'p, keyingi savol. Endi o'zingizga qaytinglar. Siz nimaga o'zingizni shumbolaga o'xshatasiz? Nima, shumbolaga o'xshatmayman. Shumbolani sizga o'xshash joylari borligi haqida aytgansiz. Endi men shumbolani o'xshash joyligi borligi shumbola o'sha kinosini ko'rib qotdi bo'lganmiz. Birinchidan, menga yoqadi obraz. O'zbekiston davlat san'at institutida o'qiganimda 3-chi kursligimda shumbola o'ynaganman. Tandir sahnasi bor-ku. Oshchilikniki. O'sha sahnasini majburiy o'ynaganman, o'z xohishim bilan emas. O'sha domlamiz mahmud. O'zi majburiy o'qitishgan bo'lsa kerak. Yo'q, shunaqa bo'lardi. Har 6 oylik tugayotganda, 6 oy semestr tugayotganda domlamiz jurnallar bo'lardi. Kimni meshob chiqdi? Jurnalni ochganda Sanjar yo'q, chunki men to'yga chiqardim endi. Sanjar yo'q. Bir 8 ta odam turg'izganlarda yarim soatdan keyin tushaman. Yarim soatdan keyin bitta ish ko'rsatmasan, 2 qo'yib haydayman degan. Endi men o'rta sherigim bor, Rustam aka degan, Nazokat degan kursdoshim bor, Ima. Uchalamiz bormiz shu kurukda. Keyin unda qarardim, "Davay bolalar" dedim. 2ta, 3ta ko'p qo'yiladi dedim. Men oshim bilan kiyimini kiyib chiqib, oshob tushaman dedim. Shun bilan o'ynaymiz. Tandir sahnasini. Hamma biladi u sahnani, o'qigan. Tandir sahna o'ynadi, parda bitta yopilib ochilgandan keyin domlalar turdilar-da. Agar mana shu tan shun bilan o'ynamaganingda san, sen shun bilan o'ynamaganingda men o'zim o'ynatardim, ekzamenga olib chiqib hayda olardim degan. 3 yil kutganlar men shun bilan o'ynashimni. Rostdan. Agar sen hozir o'ynamaganingda o'zim o'ynab, postanovka qilib, aktyorskiy yangi ishlab 2 qo'yib ham haydirdim. Domlam shunaqa odam bo'lgan. Chunki bizning domladan juda ko'p san'atkorlar, xalq artistlari, xizmat ko'rsatgan artistlar chiqqan. Endi Sanjar akam, hayotda bir xil bo'lmaydi-da, omad. Siz aytgandek, erkak kishida 3ta omad keladi. Bu 2ta omad kelgunicha ancha omadsizliklar kelgan boshingizga. Ancha sinovlar tushgan boshingizga. Lekin yengib o'tgansiz. Endi odam azgin sabrli bo'lish kerak ekanda, aytadi, mana shu ota-bobolarimizdan har bitta maqolligiga haligacha mazza qilamanda. Sabrli degi sariq oltin deydi-ku. 4 yil san'at institutida o'qish o'zi qiyin, san'at institutida o'qigan, yaxshi domlada o'qigan bolalar biladi, mana kursdosh tanim biladi. Shu men domlamni qo'lda o'qing, yomon odam emas, talabchan odam. Sabr nima? Va sabrni o'sha Mahmud Rashidov qo'lda o'rganganman. Chunki o'zingiz o'ylang, soat 9 da kirasiz bitta xonaga. 15 minut abet beradi, armiyaskiy bo'lgan, armiyada bo'ladi, 15 minut abetga vaqt beradilar. Kechqa 11-12 ekzamen payti edi. Chiqamiz xonadan. O'sha yerda o'rganganmiz, o'zi bo'lmagan. Endi mana bitirganimga 10 yil bo'lgan bo'lsa, mana 1 yil bo'ldimi, 1.5 yil bo'ldimi, tanilganimizga. To'g'risida, o'zidan o'zi tanilib qolmadi, bizga hech kim pul tikkani yo'q. Ashlashdi. Sinf ham qolmadingiz. Sinf ham qolmadi. Hamma ishni qildingiz. Bundan keyin ham kuchimiz yetsa qilib turamiz. Xudo xolisi. Hamma o'zi uchun yaxshi odam. Bordir bitta ikkita kamchiliklari, lekin o'zini yaxshi xislatlarini inson o'zi yaxshi biladi. Lekin kimlardir uni yomon ko'radi.
yomon ta'rif beradi. Yomon so'z bilan masxara qilmoqchi bo'ladi, sizni xafa qilmoqchi bo'ladi. Go'yoki u tanqid qilyapman. Tanqid kelajak mevasi bir niqobi ostida bu gaplarni yozishadi. Sizni yomonlab. Va sizni nimaga yomon ko'rishar ekan? Men o'zim bilaman bu narsani. Men birinchi ko'rgan odam, birinchi gaplashgan odam meni yomon ko'rib qoladi. Nimaga? Gaplashgisi kelmaydi. Chunki men turishim shu. Borim shu. Shunda tug'ilganman. Ana yaxshi ham gapira olmayman. Xo'jayin bo'ladimi? Ishchim bo'ladimi? O'rtog'im bilan hammamiz shuna bir xil gaplashaman men. Xo'jayinga unaqa chiqib bilasizmi deb yerga qarab emas. Chunki birinchi ko'rgan, zimdan qarab emas. Shu endi bilmayman, yomon tomonlari bordir, o'zimga bilinmaydi. Yetarsiz, o'zingiz yomon tomonlari. Sanjar aka, siz haqingizda aytilgan fikrlarni biz xalqdan, xolis odamlardan so'rab olganmiz. Endi xafa bo'lmaysiz, u fikrni siz ko'rmasangiz ham xalq ko'radi. Xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuvni ko'rib turasizlarmi? Ko'rib turamiz. Yo'q, unaqa ko'rsatuvni ko'rmayman. Umuman tezroq ko'rmayman. Xafa bo'lish yo'q, juda ham yaxshi. Kayfiyatimizga juda ham ta'sir qiladi va biz ularni doimo ko'rishga harakat qilamiz. Yoqadi, endi sal o'tkazib yuboradigan joylar bor. Slishkom o'tkazib yuborsadi bir xillada. Lekin yaxshi ko'rsatuv. Endi kirib ketsak, lekin asabiylashib ketamiz orasiga. O'zimiz bo'lib qolgandek bo'lib qolamizda. Hammasi uyushtirilgan deb o'ylayman. Boshlovchilar Sanjar Pardayev hamda Abror Baxtiyarovich haqida qanaqa fikrdasiz? Yaxshi hazillashib turadi, odamlar kayfiyatini ko'taradi. Boshlovchilar haqida yaxshi fikrdaman. Pozitivni odamlar? Oddiy inson, bizga o'xshagan hamma ham, bizga o'xshagan odamda u ham. Shu o'qigan, anaqa qilgan, o'zi ishlagan, shu boshlovchilik qobiliyati borlar. Boshlovchi bo'lgan jurnalistika boshqa. Abror aka. Narglarning ismini bilmayman. Abror aka ko'proq yoqadilar. Endi Sanjar aka ham harakat qilyaptilar, mehnatlari bilinadi. Shu shuncha joyga borib, odamlar aktyorlar bilan uchrashib, syomkalar qilib, mehnatlari bor, lekin shu sal qaltis hazir bo'ladi-yu, lekin ichida baribir ma'nosi bor. Misol uchun kecha Malika Ravshanova chiqdilar. G'alati deb ular zo'rashlayotgan janjalni ichiga tushib qoldilar. Ana o'ldi, men o'ldi deb. Bo'lmaydi deslishkim. Bo'lmaydi. Lekin yaxshi. Ko'rsatuv prosta вообще o'tib ketganda, o'shansini aytmaganda yaxshi. Hammasi uyushtirilgan deb o'ylayman. Oshirib yubormanglar, qolibda turinglar dedim, nima dedim? Yaxshi ko'rsatuv davom ettirsin degan bo'lardim. Xafa bo'lish yo'q, omad. To'g'risi o'zbek kanallarini unaq ko'p televizor ko'rishga dazi vaqtim yo'q. Shunaqa tarbiyaviy ahamiyati bor ekan. Aha. Xafa bo'lish yo'qmi? Nega sizni hech xafa qilishmaydi? Nega sizni ustingizdan kulishmaydi? Sizga hazir qilish sizdan qo'rqishadi deb ishdan haydab yuborasiz. Yo'q. Bu loyihani ustida men turaman. Loyihani rejissori to'g'ri boshqa odam. Men prodyuser boshlovchi sifatida ishlayman, lekin men rejissorlik ham aralashmasam bo'lmaydi. Bu loyihani men o'zim yaxshi ko'raman. Endi qani, har bitta shu ahvol qo'shmatib bo'ladimi? Kimlar chiqqan? Arshir Uzoqov bo'ladimi? Rayhon bo'ladimi? O'shalargacha necha kunlar vaqt ketadi. Unga tayyorgarlik, podgotovka deydi. Tayyorgarlik hammasini o'zim qilaman. Agar qo'lligidan kelsa qilishsin. Qo'lligidan kelmaydi deb o'ylaysiz. Kelsa qilishsin. Men kelmaydi deb o'ylayman. Agar sizga hazm qilishsa, ularni ishdan haydab yubormaysizmi? Yo'q. Ularga hech qanaqa yomon gap gapirmaysizmi? Mushlashmaysizmi? Indamayman. Demak, men qilaman. Xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuvdan xafa emasman deyman. Bo'ldi. Va'da ko'p berasizmi odamlarga? Yo'q. Va'da berishdan qo'rqaman. Nimaga? Uni bajarish kerak. Yaxshilik qilishdan qo'rqasizmi? Yo, yaxshilik va'da to'g'risida gaplashamiz. Yaxshilik demak. Va'da ham yaxshilik niyatida. Yo, endi va'da bo'lishi mumkin. Sizga hozir va'da berib kelmasam, va'da bo'ladi. Sizga yaxshilik qilishingiz bo'lsa, qanaqadir. Moddiy, ma'naviy. Men sizga qilib beraman deb oldim men o'shani 90% ishonsam, o'sha narsani qilib berishimga 50% emas, 90% ishonsam, keyin bilsam o'sha narsani, keyin va'da beraman. Yoki men ana subutsizlikdan qo'rqaman. Bu gapiraveradi degan narsadan qo'rqaman. Iloji bo'lsa va'da beraman. Ha. Ha. Necha marta? Qancha? Ko'p aldisga. Ko'p, ko'p. U odamlarga qaytib ishonasizmi? Demak, aloqam zo'rganmi odamlar bilan? Demak, oldingizda odamlaringiz kam qoldi. Oldimda juda ham odamlar ko'p.
ota-onam bor, qona qamdoshim bor, do'stlarim bor, ishxonamda bolalar bor, Zak Production bolalari bor. Men hammasiga ishonaman. Endi gadoni dushmani gado degan gapga qaytaylik, ha? Ha. Ko'rsatuvingizni qaysi ko'rsatuvlarga qiyoslasak bo'ladi? Ko'rsatuvga? Sizni tayyorlayotgan ko'rsatuvlaringiz. Nimasini? Reytinginimi? Umuman g'oyasini, fikrini, g'oyani, ko'rsatuvni tuzilishini. Bunaq ko'rsatuv O'zbekistonda yo'q. Bir qilishdi. Xato bo'lishini aytmayman faqat. Siz tayyorlayotgan, sizni produksiyangizda ketayotgan ko'rsatuvlarga o'xshash ko'rsatuvlar. Yo, unaqa o'xshash ko'rsatuvlar yo'q. Misol uchun bizani produksiyamizdan chiqadigan xafa bo'lish yo'q. Sketch show. Mening dadam zo'rda. Puli 11 qizi. Qaysi biri qaysi ko'rsatuvga o'xshaydi? I to'rttasi to'g'ri xil yo'nalishda. To'rttasi to'g'ri xil yo'nalishda. Bir xil yo'nalish emas. Sizning fikringizcha puli 11 41 ko'rsatuvi, ya'ni bizni ko'rsatuvimiz. Hech qaysi ko'rsatuvga o'xshamaydi. Endi unaqa ko'rsatuvlar ko'p, ma'lishimi bor. Meditsinasiz ko'rsatuvlar. O'zimizdagi gadolar haqida gaplashaylik. O'zimizdan gadolar to'g'risida gaplashmaymiz. Gapirgim kelmaydi ular. Bizdan keyin qilgan gadolar to'g'risida bizdan oldin qilganmi? Qaysi biri to'g'risida gaplashamiz? Bizdan keyingilar to'g'risida gaplashmaymiz. Bizdan oldingilar ko'rardim men. Ko'rardim. Oydin hayotni ko'rardim. Rostlik obrarmidilar? Ko'rardim. Chunki meditsinaga qiziqaman. Shuning uchun meditsinasiz ko'rsatib boshladik. Akfemetlay bilan kelishgan holda. Bizlar homiyimiz, bilasiz o'zingiz. Men o'zim yaxshi ko'rganim uchun yaxshi ko'rganim uchun shu ko'rsatuv meditsinada men o'zim qiynalganim uchun odamlar qiynalmasin, odamlar ko'rsin, meditsina nima qilsa to'g'ri bo'ladi, bolasini qayerga borsin, otasini qayerga borsin, doktordan qiynalib aldanmasin degan maqsadda ochilgan. Bu ko'rsatuvdan men pul uchun ochmaganman, pul ham topmayman bu ko'rsatuvdan. Savob uchun, yaxshilik uchun bu ko'rsatuv. Mani ko'zim bilan qaragan shunaqa. Men pul topmayman bu ko'rsatuvdan. Sizni tayyorlamoqchi bo'lgan ko'rsatuvlaringizni g'oyalarini kimdir olganmi? Yoki tayyorlangan ko'rsatuv? Nega sizni haqiqatlaringizni ochish qiyin, Sanjar aka? Nimaga qiyin? Haqiqatni ayta olmadim sizga. Nimasini ochib beray? Sizni g'oyalaringizni. Ha? Ko'rsatuv tayyorlayman degan. Tayyorlamoqchi bo'lgan ko'rsatuv. Ha? G'oyalarini o'g'irlashganmi? Ha, bo'lgan. Shular haqida gapirmoqchiman-da. Bo'lgan endi hozir nima qilamiz ularni? Lekin mana bunaqa narsa ham bor-da. Sizga kelgan g'oya menga ham kelishi mumkin. Ikkalamiz kelgan g'oya alohida o'ylasak, boshqa odamga kelishi mumkin. Bu g'oya bu. O'g'irlashmagan mendan olib turib, mendan oldin qilib yuborganlar ko'p bo'lgan. Shunday qilib, ha? Xuddi shunaqa qilib bo'lgan. Bu klip ham bo'lgan, men oldin klip ham bo'lganman. Klip ham shunaqa narsa bo'lgan. Biz o'ylagan g'oyani televizorda ko'raman, hali biz syomka qilmaganmiz. Siz o'ylagan narsani boshqasi ham o'ylashi mumkin-ku. Endi xuddi shunaqa qanaqa 80% 70% o'xshaydi. Endi olmaysiz-ku ishsiz. Bu xafa bo'lishi yo'lda ham o'sha MyFive kanalda yashirin kamera degan ko'rsatuv qilishdi. Baravar ketdi bizlar bilan. Qani shu ko'rsatuv qiz? Yo'q hozir. Biz ularga konkurentlik qilmadik. Biz ishimizni qildik. Original bizaniki bo'ldi. Lekin bizdan bir hafta oldin boshlagandi. Hech bo'lmasa bitta gadoni gapirdingizlar. Ha, gapirdim. Esingiz chiqib qoldi. Nega doim odamlarni avval xafa qilib, keyin xafa bo'lishidan xafa emasman deng deb ketidan yurasiz? Iltimos, xafa emasman deng. Iltimos, demayman. Qo'limdan kelgancha iltimos qilgim kelmaydi hech kimga. Iltimos degan so'zni yomon ko'raman. Ey, menga ham kimdir kelib turib, bu narsa so'rab, iltimos nima deyman, qo'limdan kelsa qilib beraman deyman. Iltimos deyilmaydi. Buni sababi bor. O'sha san'atkorlarimizni muxlislari shunaqa bo'lgan. Dilshod Musabekov muxlislari yozgan. Salla, men buni fanatiman, Dilshod akani fanatiman. Salla ham bo'lishi oxirida kirib ketdilar, xafa emasman deb intervyu bersalar bo'lardi deydi-ga. O'shandan keyin shu narsa qolib ketgan bizda. Shundan keyin bu narsa hozir biz aytmaymiz. Oxiri san'atkorlarimiz intervyu bergandan keyin o'zi aytishadi. Xafa bo'lishi ko'rsin, xafa emasman deb. Biz aytmaymiz. Bir to'g'ri 4-5 narsa aytganmiz. Hozir hammaligi o'zi deganda qo'yib qo'ygan. Odat qo'yib qo'ygan. Va Instagram tarmoqlaridagi sizni akkauntingizdagi videolar ham u yolg'on degan videolar. Nima videolar misol uchun? Mana bizga hozir Ahror Qo'shmatov xafa ekanliklari haqida aytishgan. Hozir ko'rib qoldim. Instagramda intervyularimmi? U mana xafa bo'lishini syomka qilamiz. Syomka qilganmiz, Ahror Qo'shmatov xabar bo'ladi. Nimadan xabar bo'ladi? Tushganidan. Ha, hafta oldinda yuramiz biz. Uni efirga beramiz.
efir xalq ko'rgandan keyin ketdi u to'g'risida kommentariyalar, yomon gaplar. Siz storiesda ko'proq. Ha, o'shani yondan meni so'kishadi, meni gapirishadi. O'zimga primo so'kishadi, kommentariya yozishadi. Messini, Ronaldoni rasmini qo'yib qo'yib, bandamni rasmini qo'yib qo'yib, o'zini rasmi yo'q. Yozgandan keyin keyin men uchatib qolaman ularni ko'chada. Vaqtida yurmayman, zo'r TV kelib qoladi. To'g'ri. Shunday yoqamanda xafamisizmi? Yo'q, men xafamasman, intervyu bersam. Endi shunaqa deyshatdi, yonlariga telefon orqalaridan musht turgandan keyin. Agar xafa bo'lganda efir ketmasdi-ku. Xafa bo'lmaganligi uchun efir ketdi-ku. Siz Instagram tarmog'ida, umuman YouTube tarmog'ida sizga aytilayotgan kommentariyalarga e'tibor berasizmi? Inobatga olasizmi? Yoki xafa bo'lasizmi? Yo, yaxshi. Yaxshi tanqid bo'lsa inobatga olaman. Men o'zim ishani agar rostdan asoslab bersa Ben darikten yazışladı, kundaki bir 99 spiriz bop duradı her gün uçuramı. Konama, ben aktörlüğü alayım, hap buluşluğu çıkarayım. Ben onu kanakı hap buluşluğu çıkaramı, o aktör bu mısın? O med kolejde okuyan mısaydı, ben kanakı ifin kapı çıkamam. Madeyan kolejde, hatta madeyan kolejde okuyan mısın? İşte sanat kolejlerde ben hap çıkayım ben. Ulegi cevap yazmayayım ben, hap buluşmasın. Kupuna kadar. Aa, lekin darikim gelme, kamintelerim gelme, yakşı fikir yazsa, onunla. Tanqid bo'lsa. Cevap veremem. Tanqid bo'lsa ya. Ben şu an inabatki olamam. Adil xiraliklar, ataylabdan sizni xafa qilmoqchi bo'lib yozilgan komment. Buni qala ko'p hatto san'atkor. E'tibor bermayman unga. Yo'q uli, yo'q odamki. Yo'q odam. Xafa bo'lmaysiz. Xafa bo'lmayman. Men savollarim tugadi. Rahmat sizga. Bugungi birinchi suhbatimiz yakunlandi. Keyingi suhbatda kimlarni kutyapsiz? Kimlarni savolga tortamiz va kimlar uchun atalgan savollaringiz bor? Kundaligimiz sahifasida aynan mana shu YouTube kanalda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Savollaringizni yo'llashingiz mumkin bo'ladi va albatta mehmonimiz kim bo'lishini istasangiz yozib qo'ying. Bu kundaligim sahifasi. Alohida rahmat aytamiz Ankara kebab restoraniga. Suhbatimiz xuddi shu yerda o'tdi. Salomat bo'ling.